crowd was so cosmopolitan. G'alaba bayramiga kelganlar orasida kimlar yo'q edi deysiz? Turli millatdan, turli harbiy kiyimdagilar. Umrimda bu qadar turfahillikni ko'rmagandim. Hech boshqa bir kunga o'xshamasdi. On VE Day. O'sha kuni biz Londonda Richmond parki yaqinida tadqiqot guruhi bilan ishlamoqda edik. Shahar markaziga borib, nimalar bo'layotganini ko'rgimiz keldi. U yerga yetib borganimizda hamma Churchillni istaymiz, Churchillni istaymiz deya hayqirishayotgan edi. Oxiri bosh vazir Churchill peshayvonga chiqdi. Bizni qo'l silkib olqishladi va bu mening kunim emas, sizlarning kuningiz dedi. Urush tugaganidan juda hayajonda edik. Men Londonga 4 yil avvalroq 18 yoshimda kelgandim. Urdu saflariga qo'shildim. Qurollilarni hamma yerda ko'rish mumkin edi. Bizning vazifamiz hujumchi uchoqlarni bartaraf etish bo'lgandi. There were 90,000 bombs dropped. Londonga urush yillari 90 ming bomb tashlandi. Minglab inson halok bo'ldi. 5 yilni qorong'ulikda o'tkazdik. Urushdan keyin binolarda chiroq yoqilgani, baslar ham chiroqlarini yoqqanini ko'rish juda quvonchli edi. Urush yillari o'chirib qo'yilgan ko'chalardagi reklom lavhalari ham yona boshladi. Biz oddiy hayotga qaytayotganimizni his qildik va bu ajoyib his edi.